assalomu alaykum muslima kundalik kanaliga xush kelibsiz bugungi mavzuyimiz tasbeh namozi haqida bu namoz haqida juda ham ko'pchilik insonlar iltimos qilib so'rashgandi bugun inshaalloh shu namoz haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz undan oldin aytib o'tamizki bu tasbeh namozi haqida kelgan hadisni ulamolarning ko'pchiligi zaif hisoblashgan va ularning ba'zilari esa yaxshilik yo'lida zaif hadislardan ham foydalanish mumkin deb aytib o'tishgan shuning uchun bu namozni o'qigan oku o'qiyveradi o'qimagan insonlar ham bor o'qigan insonlarni esa malomat qilish shart emas chunki aytib o'tganimizdek ulamolarning ba'zilari bu namozni zaif hadislar bilan kelgan bo'lsa ham o'qish mumkin deb aytib o'tishgan tasbeh namozi to'rt rakatli nafl namozi bo'lib har rakatda 75 marta subhanollohi va alhamdulillahi vala ilaha illolloh allohu akbar deya tasbeh takbiri o'qiladi tasbeh namozining o'qilish tartibi quyidagicha ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam abbos ibn abdumuttalibga shunday dedilar ey abbos ey amakiginam senga ato etaymi senga inom qilaymi senga lutf ko'rsataymi seni 10 ta xislatli qilib qo'yaymi sen o'shalarni qilsang alloh sening gunohingni avvalgisiyu oxirgisini qadimgisiyu yangisini xatosiyu qasdanini kichigiyu kattasini maxfiysiniyu oshkorini mag'firat qiladi o'sha o'n xislat to'rt rakat namoz o'qishdir har rakatda fotihani va bir surani o'qiysan birinchi rakatda qiroatdan keyin tik turgan holingda subhanalloh va lhamdulillah va la ilaha illalloh ollohu akbar deb o'n besh marta aytasan so'ng ruku qilasan va rukuda turgan holingda shuni yana o'n marta aytasan so'ngra boshingni rukudan ko'tarib shuni yana o'n marta aytasan keyin sajdaga yiqilasan va sajda qilgan holingda shuni yana o'n marta aytasan so'ng boshingni sajdadan ko'tarib shuni yana o'n marta aytasan keyin sajda qilib shuni yana o'n marta aytasan so'ng boshingni ko'tarib o'tirib shuni yana o'n marta aytasan ana shu bir rakatda yetmish beshtadir to'rt rakatda ham shunday qilasan agar bu namozni har kuni o'qiy olsang shunday qil har kuni shunday qila olmasang har jumada bir marta o'qi agar uni ham qila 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 olmasang olmasang har har oyda bir marta olmasan, bir marta o'qi o'qi agar agar buni ham ham yili uni olmasang umringda bir marta o'qi abu dovud va termiziy rivoyat qilishgan ushbu hadisni abu dovud va termiziydan tashqari ibn moji bayhaqiy ibn huzayma hokim ibn hibbon ibn muborak tabaroniy hatib ojuriy abu said as samaniy abu muso mananiylar ham rivoyat qilishgan imom buxoriy juzul qur'onda rivoyat qilgan ibn abu sayf yamani al lam'a fi rag'oibi yavmil jumaa kitobida termiziyning quyidagi gaplarini keltiradi tasbeh namozini juma kuni zavol paytida o'qish mustahabdir birinchi rakatda fotihadan keyin takassurni o'qiydi ikkinchisida val asrni uchinchisida kofirunni to'rtinchisida ixlosni o'qiydi deb turib oxirida o'qiydigan qo'shimcha duoni ham keltirgan abu usmon hayri zohid qiyinchiliklar va g'am g'ussalar uchun tasbehlar namozdan yaxshi narsa ko'rmadim degan mavzuning boshida aytib o'tganimizdek ba'zi ulamolar tasbeh namozi haqidagi hadisning rivoyat qilingan yo'llarini zaif deyishgan zahabiy ushbu hadisni keltirgan ammo bu haqda fikr bildirmagan ibn abbosning tasbeh namozi haqidagi hadisi hasan hadisning shartlariga yaqindir lekin birgina roviy tarafidan rivoyat qilingani tasbeh namozining o'qilish tartibi boshqa odatda o'qiladigan namozlardan o'zgachaligi uchun shoz sanaladi shozbayhaqiy abdulloh ibn muborak bu namozni o'qir edi solihlar ham bir birlaridan eshitib o'qishar edi bu ham hadisning sahihligini yanada kuchaytiradi degan abdulaziz ibn abu dovud u kishi ibn muborakdan oldin yashab o'tgan shunday deydi kim jannatni istasa tasbeh namozini mahkam tutsin شافعی، ای، ابو خامد، جونی، غزالی و باشقلر اونو مستخبت دیش کن. السلام علیکم و رحمت الله و برکت خود.